Hazır, hazır, hazır. Vay, kim buldu ki? Assalomu alaykum. Aleyküm selam. Keliyle, keliyle. Vay canım bolama. Yaşım sana. Ur gülüp gitti. Keliyim bolam. Yaşım siz. Hani keliyle, kuş kepsiyle. Keliyle, keliyle. Uzum yapamak. Kırarayım bolam. Yaşı oturursunuz mu? Uzun çerçeve yapsınız mı? Rahmet. Uzun ile ısırılır da kınılmasın keliyle. Hayır. Hani içkerege, içkerege. Yok, yok, yok. Şurada oturuyla iltimas. Bir tepe de hakkı. Vay be. Vay bola canım. Ur gülüp gitti ya. Duak siz. Hani. İlah amin. Koşu karıp. Piru badavlat bo'lib yuz yurtlardan oshib, ser farzand, ser davlat bo'lib yuringlar, Allohim panohida bo'linglar. Hamisha amin. Alloh akbar. Voy, rahmat bolajonim, rahmat. Rosa sog'ingandim men qizimni ya. Baraka toping ya. Endi nima deysiz, shu desiz. Nech kundan beri uyimga olib boring, oyim oldiga olib boring deb hech qo'ymadi. Quloqni ham yeb tashadi. Meni ham ishlar bilan hech vaqtim bo'lmayapti, mana shu kunga to'g'ri kelganak. Ha, hiç kısı yok. Bizde hem şu ahval. Mene dadamız hali hem işteler. Ha, iş bu sebebi. Uğur gülüp gitti. Hocam, şimdi ben ruhsat vermezsiniz bu miydi? Zarur işlerim var idi. Vay bolam, avukat, avukat kılı yapmıyor mu? Yok, keyin sefer yerimiz hocam, iltimas bir dua kılayım. Vay canım bolam, bu martabeyiz ulu olsun ilahım. Her bir işinizde Allah'ım uzun kollab kuvvetlesin. Sağ barıp, sağ salamat yine kayıt gelin var. Amin, Allah akbar. Bola canım, hali kelasın, işten keyin gelin ben yakışıkını hoş terlap koyamam sizge. Bol, buriz bir gün kalemende yaptık o. Mayli keyin sefer kelganimizni bafurja. Oyimni olib kelarmi? Mayli, mayli. Qolasana. Bo'pti. Qovursin. Yaxshi o'tirib chaqchaqlashib o'tiringlar, bo'ptimi? Xavotir olmang. Bo'pti, mayli, yaxshi boring. Xo'p, mayli, rahmat. Voy bola jonimdan o'rkilib ketdi ya. Voy biroz sog'ingandim. Keling. Ey bola jonim, ey, aynanib ketay, yaxshimisan? Qiynalmayapsanmi? Og'irlashmasdan yuribsanmi? Voy qizim. Rustamjon, juda tez ketib qoldilar ya. Ovqat tayyor bo'layotdi, ichib ketardilar. Oyjon, qo'yavering. Kuyovingiz ish desa o'zlarini tomdan tashlaydilar. Bolam, unaqa demagin. Ey, ishlasalar kim uchun ishlaydilar? Sen uchun, mana tug'layotgan farzanding uchun. Qayoqda oyi? Ular faqat oyijon bilan dadajonni xohishlarini bajarish uchun ishlaydilar. Men homiladorman deb bir-ikki narsa aytgandim, 2 haftaga cho'zildi. Men bilan ishlari yo'q. Ay bolajonim, unaqa gaplarni gapirmagin. O'zing yaxshimisan? Qiynalmay yuribsanmi? Yaxshiman oyijon. Nima yegin kelyapti? Mana, menga ayt. Qani, nima yegin kelyapti? Meyveli muzqaymoq yegim kelyapti. Umr gülüp ketayapsan qizimdan. Bo'ldi. Meyveli muzqaymoq yeysan. Qani ketdik. Dadangga qo'ng'iroq qilamiz. Rostdan. Senga shunaqangi meyveli muzqaymoq olib kelsinlar, mazali umr gülüp ketayapsan. Rahmat oyijon. Aynanib ketayapsan. Kuyovingiz yo'ldan. Keyin, yo'q, yo'q, og'ir ko'tarma. Og'ir ko'tarma. O'zim ko'taraman. Qani? Rahmat oyijon. O'rgilib ketay, bo'ylaringni o'rgilash. Shunaqa ham sog'ingandim-a. Muzqaymoq yegin keldim-a ya. Voy, mana. Hal qilamiz-da. Nimaga kulyapsizlar? Iya, o'zim shunday qizim. Osh bo'lsin qizim, olib ol, ko'p ko'rdi. Unan ye ye. Kechagina jajigina qizding. Endi esa mana yaqinda o'zing ona bo'lasan. Hayot suv oqimida juda tez o'tib ketar ekan. Nimasini aytasiz dadasi? Kechagina ukasi bilan tortishib, urushib yurgan qiz edi. Ha, aytgandek. Qiyindan xabar olib turibsan. Qayoqda dada? Telefonni qo'limga ushlashim bilan qaynonam yugurib yonimga keladilar. Bilmayman, nimani gap poylaydilar. Yoki uydagilarga gap yetkazadi deb o'ylaysizmi?
Bunaqa deyma qızım. Ben senga ukeyin to'g'risida gapirdim. U bilan gaplashib turibsanmi desam, darro qaynanangni yomonlash bilan olasan-a? Unaqa emas. Bor gapdi dada. Bu hali xolvasi. Ularni asab buzarliklarini aytsam, hayron qolasiz. Voy qizim, unaqa gaplaringni qo'y. Yaxshimi yomonmi u yoqdagi gapni bu yoqqa tashlama. Sen endi bu uyda mehmonsan. Tushundingmi? Dadasi, shunchaki gapirdi qo'ydi-da. Gapirmasin. Hozir indamasa, qolgan narsalarni ketma-ket gapirishni boshlaydi. Undan ko'ra boshlamasdan jim o'tirsin. Xo'p. Xo'p dadasi. Xo'p dada. Marojnisini yes. Yevr qizim, yana borib kelaman. Rostda. Ha. Xo'sh bo'lsin. Qoling ovqatdan. Chanqadim. Oshxonaga borib, suv ichib kelay. Mana bu yerda, mana bular. Assalomu alaykum. Dada, yaxshimisizlar? Sevinchgina bo'ldi. Bo'ldi. Nimaga indamaysizlar? Xudo, yaxshimisiz, keling, o'tiring. O'tiring. O'zingizni bosib oling, azizlar. O'zingizni bosib oling. Uyalmasdan kechqurun kelinni kasalxonaga olib kelib, indamasdan kechirsa bo'lmagandek qo'ng'iroq qilib yana o'zingizni bosib oling deb menga aytayapsizmi? Xudojon. Sizin keliniz bo'lsa, bizning qizimiz-ku. Qizingiz bo'lsa, ehtiyot qilmaysizmi? Bo'pti, menga qarang. Qayerda yiqildi kelin? Yoki biror joydan tushib ketdimi? Dada, gapirsanglar-chi, nima bo'ldi o'zi? Yarim kechasi suv ichaman deb chiqqan ekan. Xo'sh, bexosdan qoqilib yiqilib tushibdi. Homilachi, homilaga nima bo'ldi? Bolaga hech narsa qilmadimi? Xudojon. Men qizimni o'ylab tiqilib ketyapman, siz bo'lsa homilani so'raysiz, ha? O'zim ham aytgandim-a. Hay kelin, shu oyzikiga boravermang degandim-a. Shunaqa bo'lishini bilgandim, bilgandim. Oyi, ko'nglim sezgandi. Nima oyi? Sal sekinroq xudo. Odamlar eshitdi. Sevinch yaqinlari sizlar bo'lasizlar. Ha, men dadasiman. Qizim yaxshimi? Qizingiz ahvoli yaxshi. Faqat qizingiz yiqilganda homilaga kuchli zarar yetgan. Bu yerga kelguncha ko'p qon yo'qotgan. Biz kerakli muolajalarni qildik, lekin homilani asrab qola olmadik. Uni jarrohlik yo'li bilan olib tashladik. Doktor, hammasini qo'ying. Qizim yaxshimi? Qizim ahvoli yaxshimi? Qizingiz ahvoli hozircha yaxshi. Shunchaki ular operatsiyadan so'nggi tiklanishi boshlaridan o'tkizsalar kifoya. Kifoya emish. Ma'zur tutasiz. Nevaramni boshini yedilaring-ku. Qarasanglar bo'lmaydimi? Siz. Qizingizni chaqirdingiz. Ha, qizim kelgin. Kelib o'ynab ketgin, dam olib ketgin dedingiz. Hamma ayib sizda. Qarolmas ekansiz. O'zingizlar borib kelsanglar, ko'rib kelsanglar bo'lmasmidi? Uzr xudo. Uzr. Biz ham raq bo'lishni istamadik. Birinchi homila tushgani nima ekanligini quda, mendan ko'ra siz yaxshi bilsangiz kerak. Endi qizingiz farzand ko'radimi, yo'qmi, buni Xudo biladi. O'zingiz pishirgan osh.
aylanıp ham, o'rgilib ham. Ana endi qizingizga qaravorasizlar. Termilib o'tiraverasizlar. Men qizingizni bundan keyin kelin qilmayman. O'g'liman. Qizingiz bilan yashamaydim. Yashattirmayman ham. Oldimga tush. Ey Xudoyim. Şükürlerim peşanımızda bor ekan. Bechora kızım. Hayronmas. O'zingmas. Qizim. Kızım, kızalağım, mazali yine avukat, şorba pişirip geldim. Kanı, içi vagin, ha? İştaham yok ayı. Onu da edeyim mi bolam? Az yine bozayım içmesen bulmaydı. Kuvvet buladı. Yegim kimi yaptı ayıcan? Can bolam, ki az yine içi vagin, özüm içirip koyayım. Kiyasal, mor gelip gitti. Kuvvet buladı, bola. Ayı. Hı? Rüstem akam qo'ng'iroq qildilar mı? Qani. Al, iç. Hı? Ana. Ayı. Rüstem akam qo'ng'iroqlarimga cevap vermeyaptilar. Sizge biror nima demadilar mı? Nega indimaysiz oyi? Kızım. Rustam akang endi kelmasalar kerak. O'sha kuni qaynanang bularni endi yashatmayman deb ketgandilar. Nima? Nega axir? Nima uchun? Bo'ldi qizim. Bo'ldi qil. Hal hammasi yaxshi bo'ladi, mana ko'rasan. Bu kunlarni ko'rmaganday bo'lib ketasan, jon bolam. Qaysi gunohim uchun oyi? Men o'z bolamdan ayrildim-ku. Mendan o'tayotgan azobni ular qayerdan bilsin? Axir meni bolam bo'ldi-ku, oyi. Shunaqa kunimda mendan meni oldimda, meni yonimda suyanchiq bo'lishni o'rniga ular mendan voz kechyaptimi? Bo'ldi, bo'ldi. Nega, oyi? Canım bolam, bol. Bol'da kıl, hammasi yaxshi bo'ladi, mana ko'rasan. Sen bizga keraksan, jon bolam. Bizga keraksan. Bo'ldi, bolam. Bo'ldi. Yetadi. Yig'lamang, oyi. Yig'lamang. Sizni qon bosimingiz ko'tarilib ketishi mumkin. Yig'lamaymiz. Yig'lamaymiz. Sen ham yig'lama. Xo'p. Bo'ldi qil. Ha. Mana ovqatni keyin ichib olarsan, xo'p. Senga quvvat bo'ladi. Quvvatga kirishing kerak. Xo'p.
Voy. Oye. Voy kızım. Nimaga chiqding jon bolam? Oyjon yaxshiman. Voy bola jonim, hali yotishing kerak. Quvvatga kirganing yo'q. Qani o'tir. Keling oyjon, o'tiring. Bo'ldi, yaxshimisan? Chiqaringni urmayapti? Yaxshiman oyjon. Yaxshimisan? Nima bo'ldi? Nima kerak? Biror narsa kerakmi? Uyda yotaverib zerikdim. Toza havoda nafas olay deyapman de oyjon. Xo'p, xo'p bolam, xo'p. Bo'pti. Mana toza havo. Tanga davo. Biror narsa olib kelaymi, suv pulmi? Oye. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Mayli qizim. Bolamni nima qildinglar, oye? Ayting, oye. Qizim, hozir bu gaplarni mavrid emasdi. Oye, bilishim kerak, ayting to'g'risini, ayting iltimos. Ayting. Bolang hali to'liq rivojlanmagan ekan. Shunga o'zimizni holimizga ko'pgandik. Nima? Bolamni shu yerga ko'mdinglar. Qayeriga? Yangi kovlangan joyni ko'ryapsan. Bolam. Dunyoni ko'rmay ketgan bolam. Hammasiga men aybdorman. Yo'q, hammasiga men aybdorman, hoyi. Jon bolam, bo'ldi o'zing. Men uni asrab qola olmadim, hoyi jon. Jonim bolam, bo'ldi. Bu taqdir peshona ekan qizim. Taqdiringda shunday sinovlar ham bor ekan-da. Bo'l. Meni kechir bolam. Ehtiyotsizligim uchun kechir meni bolam. Qizim, ko'p ham siqilaverma. Bularning barchasi Allohning sinovi. Bandalar sinovlar qarshisida yengilmasliklari kerak. Katta sinovlar faqat suyukli bandalar boshiga tushadi. Ko'p ham siqilaverma qizim. Har bir ishni o'z hikmati bor. Xo'p dadajon. Rahmat. Borisga shukr. Ona qizim o'zim. Ertadan seni bunaqa xorg'in holatda ko'rmay, xo'pmi? Xo'p. Endi bundan ham kuchliroq bo'lishing kerak. Hayot shunaqa, u katta elakka o'xshaydi. Bir silkinganda kimdir elakdan tushib ketadi. Elakda qolganlar yana kurashda davom etishlari kerak. Xo'p, dadajon. Sizni tushundim. Unaqada qani bir kulchi. Bo'ldi, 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 yig'lama qizim. O'rgilib ketdi. O'ynanib ketdi. Asal qizim. Sevinchim. Bizni sevinchimiz. O'rgilib ketdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ye, ovqatingni ye. İyi kızalar. Nur gülüp git. Alo. Assalamu alaykum.
Aleyküm assalom. Rustam aka, nimaga qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsiz? Agar ko'nglingiz qolgan bo'lsa, buni ochiq-oydin ayting. Bo'lmasa orani ochiq qiling. Yoki bunga ham jur'atingiz yetmayaptimi? O, nimalar deyapsan? Sen bolamizni nobud qilgan kundanoq oramiz ochilib bo'lgan. Endi rasmiy ajrashsak bo'lgani. Nima? Bu sizning qaroringizmi o'zi yoki oyijon shunaqa deb o'rgatdilarmi? Buni endi ahamiyati yo'q. Hamma ayib o'zingda. Menda xafa bo'lishga haqqing yo'q, umuman haqqing yo'q. Biz bu ahvolda uyinga borma degandik. Shunga qaramay ketding. Mana oqibat. Nima bo'ldi endi bu yog'i? O'zing pishirgan osh, aylanib ham, o'rgilib ham o'zing yeyaverasan endi. Mendan olib kelama. Demak, qaroringiz qat'iy ekanda? Ha, shunaqa. Sudga ariza berdim. Yaqinda ajrashamiz. Rustam aka, shoshmang. Kim var? Kimdir bu ama? Vay! Assalamu alaikum. Kelin kuda, yaxshi. Kuda demey. Kudachiligimiz tugadi. Ana qizingizning narsalarini olib keldim hammasini. Mashinada turibdi. Mengachi ignadek narsangiz ham kerak emas. Men mart odamman. Qudajon. Sal shoshilmayapsizmi? Hali sudni qarori ham chiqqani yo'q. Keyin muhlat ham berilgan yoshlarga. Balki yoshlar bo'ldi. Tamom. Hammasi tugadi. Sud qarori? Ammani menman-da sud. Qizingizning narsalarini ko'rib oling. Keyin yana u kam, bu kam deb yurmang. Bo'ldi. Tamam, qudachiligimiz tugadi. Qudajon, Xudo xayringizni bersin. Qudajon. Et shunlar seni. Olib kiringmi? Olib kir dedim. Olib kirib ber. Hammasini sanab oling. Mengachi hech narsa kerak emas. Ey, o'rgildim. Quda bo'lgan. G'isht qolibdan ko'chdi. Endi o'zim uchun o'zim harakat qilishim kerak. O'zimni qo'lga olib, yangi orzular bilan yashashni boshlashim kerak. Bu kunlar ham o'tib, ketidan albatta baxtga to'la kunlarim ham keladi. Men bunga ishonaman. Oyjon. Yaxshimisan qizim? Xafa emasmisan? Xafaman oyi. Xafaman. Ne? Diploming mi bu? Ha. Ha. Sizning qizingiz oliy ma'lumotli oyijon. Endi ishlamoqchiman. Bor alamimni ishdan olaman. Qachonlardir qilgan orzularimni endi jonlantiraman. Hamma-hammasiga erishaman. To'g'ri o'ylabsan qizim. Ishla. Hayotingni boshidan boshla. Yana hammasi o'z iziga tushib ketadi. Mana ko'rasan.
Sen albatta baxtli bo'lasan. Juda ham to'g'ri o'ylabsan, jon bolam. O'zimni aqlliligim. Voy. Dadalar keldilar shekilli. Yur, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi qani, yoshlaringni artamiz. Xursand bo'lib qani. Ketdik. Yur. Tekma. Tekma. Yo'qol. Tekma. Tekma bolamga. Dur yo'qol. Bolam. Bolamga tekma. Bolam. Ey Xudo. Bu qanaqa qo'rqinchli tush bo'ldi. Farzandimni yo'qotganimdan beri bu tushlarni deyarli har kuni ko'ryapman. O'zing to'g'ri yo'l ko'rsat, Allohim. Menga qarang. Shunaqa orqamdan yurib kelaverasizmi? Balki shunaqandir. Nega meni ko'cha kuyda uyatga qo'yapsiz? Siz bilan gaplashib olgan edik-ku. Gaplasha oluvdim. Gaplarimiz chala qoluvdi. Sevinch. Mani niyatim jiddiy. Bitta korxonada ishlasangiz, siz mani, men sizni tanisam, nimasi yomon bu narsa? Men hech kimni tanimayman, bilmayman. Keyin İkinci martta oila qurish niyatim ham yo'q. Unaqa demay, Sevinch. Bilaman, birinchi turmushingiz siz o'ylagandek bo'lmagan. Hamma ham bir xil emas-ku, to'g'rimi? Aynan shunday. Hamma ham bir xil emas, to'g'ri. Lekin men yana bir marta xato qilish niyatim yo'q. To'g'risi. Meni azoblarim shunchasi ham yetarli. Bundan ortig'iga chida olmayman. Hamma siz o'ylagandek Dilozor emas-ku, to'g'rimi? Men sizni chin ko'ngildan yoqtirib qolganman. Iltimos, tinch qo'ying. Sizga biror so'zim yo'q. Sevinch, qalaysiz? Ertaga ishga nechida kelasiz? Nimaga so'rayapsiz? Ya o'zi kerak edi, shuning uchun so'radim sizdan. Har doimgi vaqtda. Shunday. Rahmat, yaxshidan bo'ling. Nimaga so'rayapti? Tushunmadim. Siz xohlasiz, olib chiqaman. Siz xohlagan paytda olib chiqaman. Nima? Qizim. Kecha uyimizga sovchilar kelishgandi.
Şunga... Şunga ularga yo'q deb javob berdingizmi? Juda yaxshi qipsiz-da. Bilasiz-ku meni javobimni. Endi qizim, sen bunaqa qaysarlik qilavermagin. Xo'p. Birinchi turmushing o'xshamagan bo'lsa. Endi bu degani bir umr yolg'iz o'tadi degan gap emas-ku? Oyi, bu gaplarni mavridi emas. Ayni mavridida qizim. Kecha kelgan sovchilar menga yoqdi. Mana yigit, sen bilan birga ishlarkan-ku. Onasi ham juda ham yaxshi ayolga o'xshaydi. O'tgan safar ham shunaqa degandingiz, esingizdami? Qizim. Menga qara. Tushunsang-chi. Hozir biz bormiz. Barimizdasan. Yonimizdasan. Ertaga bizdan keyin nima bo'ladi? Ha? Ukang, ana. Uni ham o'qishini bitirgandan keyin uni ham o'zini turmushi bor, uylanishi kerak. Sen nima qilasan? Yolg'iz qolasan? Demak, meni turmushga berib qutulmoqchisizlar? Abbo, bu nima deganing qizim? Ha? Hech kim seni bag'ridan itarayotgani yo'q. Qani yoshsan? Seni kelajagingni o'ylayapman sonayman, qizim. Xo'p dedi. Tushundim. Men yaxshilab o'ylab olishim kerak. Negadir oxirgi paytlar mazam yo'q. Har xil tushlar ko'ryapman. Tushimda chaqaloqlarning ovozini eshitamanmi? Miyam dam olmayapti. Shunga beholman. To'g'ri. Anchadan beri behol yuribsan. Buni kuzatib yuribman. Men bir narigi mahalladagi otin oyiga uchrashib kelmoqchiman. Dadasi nima dedingiz? Men qarab, ishdan bo'shaganingda albatta shifokorga uchrashing kerak. Xo'pmi? Hozir menimcha charchagansan. Bor damin olgan. Xo'p bo'ladi. Sevinch. Sevinch. Keling sizga qarashib yuboraman. Yo, rahmat. Mayli. Rahmat. Bugungi tug'ilgan kunim juda ham ajoyib bo'ldi. Siz o'ylab topgan bo'lsangiz kerak. Ha, endi kollektivimiz tug'ilgan kuningizda yoningizda bo'laylik dedik-da. Tug'ilgan kunimni qayerdan bildingiz? Axir hisobchi bo'lsam, korxonada barcha xodimlarning ma'lumoti bor-ku, o'sha yerdan oldim. Rahmat. Menda hamma ma'lumotlar bor. Faqatgina shu ko'nglingizga qanday yo'l topish ma'lumoti yetishmayapti, xolos. Qo'ysangiz shunaqa gaplarni. Bilasizmi? Hamma gap meni hayotimda. Meni hayotim bir marta buzildi. Yana qaytib shu holga kelishini xohlamayman. Xabaringiz bormi, yo'qmi, unisini bilmayman. Bilsangiz, ayolim kasallik tufayli erta olamdan ko'z yumdi. Jajjigina qizalog'im asta-sekin katta bo'ldi. Ertaga onam qayerdalar degan savolni menga beradi. Har bir insonning boshidan o'tgani alohida bir hikoya. Hikoya yaratish esa har doim o'z qo'limizda bo'ladi. Men siz bilan shu hikoyani muallifi bo'lmoqchiman. Shunaqa gaplar. Yuring bo'lmasam, o'tpetga borib gaplashib o'tiramiz, maylimi? Mayli, yura qoling. Mayli, yuring. Voy, oyijon, shu yerdami deysiz? Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi, oyijon? Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Kayfiyatingiz yo'q? Biror nima bo'ldimi, oyi? Gapiring, oyijon. Qo'rqitmang. Qizim, men otin oyi bilan uchrashib keldim. Xo'p. Biz maslahatlashmay xato qilgan ekanmiz.
Qanaqa xato, nimani aytyapsiz oyi, gapiring. Seni nobud bo'lgan bolangni hovliga ko'mgan edik-ku. Bu nojoiz ekan. Ko'r. Oyoq osti bo'lmasligi kerak ekan. Har kuni shunga bezovta bo'layotgan ekanman-da oyi. Ha. Men ahmoq. Kalta o'ylagan ekanman. Endi kechmi oyi? Yo'q. Men otinoyining hamma gaplarini o'ylab ko'rdim. Uydagi bu kichik go'rni mozorga ko'chiramiz. Mayli oyi. Hammasini to'g'rilaymiz qizim. Qizim, barchamiz ham xom sut emgan bandamiz. Xato qilamiz. Eng muhimi xatolarimizni vaqtida tushunib, to'g'ri yo'lga kirish. Xudo xolisa, sen ham baxtli bo'lasan, qizim. Ko'rmaganday bo'lib ketasan. Mana ko'rasan. Qizim, seni ham kayfiyatingni tushirib yubordim. Tug'ilgan kuning-ku. Qani ketdik, dasturxon tuzaymiz, mehmonlarni yorug' yuz bilan kutib olamiz. Bo'ladimi? Ketdik.